Yo, hammaga salom, assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Foziljon, ya'ni F1. O'z meni kanalimga xush kelibsizlar. Mana men bugun birinchi videomni qo'ydim, ya'ni Minecraft serverida. Так, xo'p. Bu yerda har xil rejimlar bo'ladi. Anarxiyadan tortib Bedwarsgacha. Так, biz esa bugun Box PvP o'ynaymiz. Так, xo'p. Kirdik serverga. Men qayerdaman? Yo'q, serverda xatolik. Men o'zi tepada bo'lishim kerak edi. Hozir, mana. Mana bu boshqa gap. Xo'p, mana biz tepadamiz. Va menda sizlarga ko'rsatadigan bitta чёткий narsam bor. Mening shaxsiy sandig'imda diamond qilich bor. Bu sharpness 2 ga kuchaytirilgan. Sharpness, sharpness 1 ga ekan. Buni meni qilichim. Buni hozircha ishlatmaymiz. Va videoga qaytamiz. Qaytamiz. Так, hozir biz pastga tushib. Yo'q, to'xtanglar, pastga tushmaymiz. Mana братан dan narsalar olgani, hozir daraxt chopamiz ozgina bizga, chunki ovqatimiz yo'q, ovqatimiz tugagan, ovqat olamiz. Так, ovqatga. Ha, bu yoqda edi, ha, bu yoqda ekan. Так, 2 minut qolibdi. Ungacha biz anchagina olib olamiz. Mana bu 2 minut qolgani. Xo'p, qanday ichib ketadi? Ha, bo'ldi, ichib ketdim. Ko'rib turganingizdek, men telefonda o'ynayman. Ya'ni Mojo Launcherda. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Anchagina yaxshi, telefoningiz kamroq qotadi. Pojav Launcherga qaraganda. Ana qotishlar bo'ldi. Bu internet tezligi pastligi uchun. U telefonda o'zi alohida mir ochib o'ynasangiz qotmaydi. Mana hop, hozir taxtalarni olyapmiz. Xo'p, ozgina yana olay. Xo'p. Так. Ha, menimcha yetadi, ketdik. Xo'p, endi anavi брат ni oldiga borib, taxtalarni doskalarga, ya'ni to'rttalikka aylantirib, energiya yonidagiga sotamiz. Xo'p, mana bu ko'rib turganingizdek meni rankim va bu yerda siz agar siz ham Minecraft o'ynasangiz shunday chiqadi. Xo'p, endi bularni sotamiz. Брат, menga oddiy taxta qilib bering shularni. Kela qol. Xo'p. Так, endi bularga sotamiz. O, bu yerda yotgan ekan 7 dona. Mayli, buni ham hozir ko'paytiramiz. Так. Ko'paytiramiz, ko'paytiramiz. Ha, bo'ldi, tugabdi чё-то. Ha, tugabdi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Xo'p, endi biz bu yoqdan ovqat olamiz. Mana 21 ta bor bizda. Xo'p, ovqat olgani go. Xo'p, buni qo'yamiz va bizga 32 ta. Xo'p. Endi pastga tushsak ham bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q. Xo'p, buni qo'yamiz, buni ham qo'yamiz. Oltin qilichni olmaymiz, chunki bizga kerak. Endi esa aniq tushsak bo'ladi. Xo'p, go do'stlar. Biz yaxshi, hech kim yo'q, bundan foydalanib men qo'limdagi go'shtni chap qo'limga olib olaman. Hop, ana. Ha, bo'ldi, ana. Xo'p, qani ketdik, bu yerda bo'sh bakalash idish yotibdi, butilka. Bu butilka, idish emas. Butilka. Так, endi unaqa boramiz. U yoqda bolalar ko'p, ular bilan gaplashib, men YouTube'da video olayotganimni aytmoqchiman. Qani boshlaylik. Bu yerda olmasa, men olmasa kekam yoqda yo'q, ancha kuchayib ketgan bo'lardik. Так, voy. Ah, ha, mayli. Salom, bro. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Hamma o'z ishi bilan ovora, qolganlar yozishib yotibdi. Men esa birorta do'st bilan bugun video olaman. Kim bugun omadli ishtirokchi bo'ladi videoda qatnashish uchun? Так, bu bir-biri bilan gaplashib, hop, men yozishim kerak. Yozamiz. Men videoda YouTube'ga olaman. Так, hozir yozib tashlaymiz. Ha, olaman. Va tamom. Xo'p, kim javob qaytaradi? Bolalar, salom, men YouTube'daman. Videoga olaman deb yozmoqchiman. Yozamiz. YouTube'da videoga F1, ha, Minecraft desanglar chiqadi. Xullas, do'stlar, sizlar ham kanalga obuna bo'lib, like, подписка ni ayamanglar. Biz Короче, 50 tadan ko'paysak, videolar ko'proq chiqadi. Bu kanalni kechagina ochdim va sizlarga ishonaman, qo'llab-quvvatlaysizlar. Xo'p, mana chiqadi bu video, buni bo'lib qo'yinglar deb yozib qo'ydim. Так, kim javob qaytarishini hozir ko'ramiz va u bilan birga kuchayamiz. Так, endi o'z men ham, ana aytdim-ku, men ham urishadi dedim. Xo'p, bizda bot narsa, кирка. Кирка, кирка. Ana bilaman, bu menikidan yaxshiroq. A, albatta, effektiv 3. Bu netherite bloklarni kovlash uchun anchagina yaxshi. O'zimnikini esa tashlab yuborsam ham bo'ladi. Xo'p, endi xo'p, o'zimizga sherik topishimiz kerak. Xo'p, bro, bular biz bilan tanishmasa ham kerak, chunki biz botmiz hali. Xo'p, endi nima qilsak? O, bro, tanishasizlarmi? Video olmayotgandim. Birortasi ham tanishmasa kerak, mayli. Yana birorta o'zimga o'xshagan chiqib qolsa, o'shan bilan birga video olamiz. Xo'p. To'xta, bu кирка m nimaga tashlab yubordim? Xo'p, effektiv кирка m joyida. Bularni bu yoqqa olsak. Men chunki telefonda o'ynayman, inventarim qo'limga yaqin bo'lishi uchun. Xo'p, endi bizga sherik kerak, sherik. Так. U bular bir-biri bilan urushmoqda. Xo'p, kimni sherik qilsam bo'ladi? Xo'p. Uni yerda olmos, yo'q, u bo'lmaydi. Chunki u rozi bo'lmasa ham kerak. Chunki ularga qiziq emas meni YouTube kanalim, videolarim. Xo'p, hali kuchayib ketay. Hamma men bilan video olgisi kelib qoladi. Так, endi, vo, bro, tanishasizlarmi? Так. Xo'p. Endi kim men bilan tanishmoqchi bo'lar ekan? Yana bir yozib ko'ramizmi deyman-da. Yo'q. Man брат man bilan qo'l silkityapti. O, salom, salom, bro, bro. Tanishasizmi? Bro, o. O, to'xtang, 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 mana bor. To'xtang. Nima? Nima deysiz, bro? Bro, tanishasizmi? Hozir men sizga yozaman. Ketdik u yoqqa. Borasizmi? Чё-то bunga yozib tushuntirishmasa bo'lmasa ekan. Jonibek 12:21 hozir. Bro, men youtuberman. Xo'p, hamma narsani yozamiz. YouTube'ga chiqasiz. Rozimisiz? Video olaman. Xo'p. Javob qaytarasizmi? Чё-то yozyaptilar shekilli. Ha, чё-то yozyaptilar. Xo'p. Чё-то yozyaptilar. Uzoq yozar ekanlar. Так, endi kompyuterda o'ynash qiyin-da. O, yozasizmi? Alo. Hozir, ana, bular kishi olganmicha. Ha, чё-то yozdilar, ha, yozdilar. Так, nomingiz nima YouTube'da? Ha, hozir aytamiz. Xo'p, sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar, hozir yozib o'taman. Ever Minecraft desangiz chiqadi. Так. Okey. Xo'p. Okey. Xo'p. Meni yozuvim chiqmadi-ku. Boshdan yozaman shekilli. Ha, mana yozildi. Bu Steve'ning rasmi bor. Okey dedilar. Xo'p, siz endi men bilan sherigimsiz, to'g'rimi? O, qilichlar bor ekan. Mayli, voy chiqing. Chiqasizmi? Kuchayamizmi? Ha, to'g'ri, menga hali yozmadim bularga. Yuring. Так. Blok to'playmiz. Xo'p, okey. Blok to'playmiz. Qani ketdikmi? Bro, ketdikmi? Ha, bu yoqqami? Ha, bo'ldi. Qani, qani, ha, чё-то men, ha, go'sht beradi, rahmat. Qanisiz? Voy. Bu yoqqa chiqing, meni telefondaman-ku, ko'rinmaydi. Sizlarda ko'rinsa kerak, endi menga ko'rinmaydi bu yerda. Qorong'ida. Bro, qayoqqa? Voy. Bro, mana narsalar kerak emas menga. Hozir кирка m. Yo, кирка m. Hozir bilan tashlab olay. Uni olaman hozir. O'zimni bot кирка m tushib qolibdi. Voy, bro, siz olmadingiz кирка m? Ketdik, bu yerda kuchayamiz, mayli. Bro, Ketdikmi? Orqamdan. Так, уже kelyaptilarmi? Ha, kelyaptilar. Yo, bu boshqa. Yo'q, bu boshqa. O, meni urmoqchi. Bro, man sizni taniyman. I. Yo'q, bitta jon, bitta jon, bitta jon. Ha, yaxshi, qaytirishga ulgurdim. Tamaddi qilib, blokni tashlab, mayli. Xo'p, o'zimni кирка m qayoqda ekan, a? Чё-то kimdir olib oldi desam, yes, o'zimda ekan. Xo'p, buni tashlab yuboramizda, bu turadi qo'limizda. Xo'p, endi anavi брат topamiz. Ha, shu yerda ekan. To'xtang, voy, voy. To'xtang. Sizda gapim bor axir. Sherigimiz endi. Bro, to'xtang. Hozir men sizga yozaman. Okey. Yuring, kuchayamiz, bro. Hozir yozib, ha, чё-то yozibdi. Xo'p, dedim. Yo, bu boshqa kishi. Так, yozing. YouTube nima degani bu endi? YouTube. Так, tushunmadim. Ketdik, kuchayamiz deyapman. Давай mi orqamdan? Kelyapti, kelyapti, чё-то, ha, shunaqa kelyaptilar. Xo'p, keling orqamdan. Ha, umi? Yo'q, u emas. Ularga tushuntirish qiyin bo'lyapti, mayli. Tez orada tushunib oladilar. Xo'p, oldilariga borib yana 1-2 yozib ko'ramiz. Qanisi, bro? Voy! Sal qolsa o'lib ketardim, a. Xo'p. Qanisiz, bro? Jonik, qochib turing. Xo'p, bu boltani bu yoqqa olamiz. Bro, manaman. Bro, manaman. Mana, voy, bro. Qayoqqa? Bro, to'xtang. Voy, bro, mana. Hozir men sizga, bro, yuring, kuchayamiz. Yuring, kuchayamiz. Xo'p, kuchayapsizmi men bilan? Ketdikmi? Qayga? Ortimdan hozir o'zi yozamiz unga, ularga. Mendan katta bo'lishi mumkin. Bro, ortimdan yuring. Yuring. Так, mana. Endi ortimdan yursalar kerak. O'qidilar, ketdik. O, bro, kelyapsiz? A, kelyapti. Ana bo'ldi. Endi biz blok to'playmiz. Kelyapsizmi? Ketdik bu yoqqa. Так, kelayotgan bo'lishlari kerak. Ana kelyaptilar. U. Yaxshi o'ynarkanlar. Buni maqtab qo'yish kerak. Yaxshi. Так. Xo'p, bundan chiqamiz va biz ham ularga qo'shilib blok to'playmiz. Так, bir ozmuncha to'plab, yana yozishib ko'ramiz. U bu yer qorong'u bo'lib ketdi. Hatto o'zimni ham ko'rmayapman. Xo'p, tashqariga chiqamiz. Ular qochib turing. Xo'p, voy dod. Kim kelyapti endi? Endi biza xo'p, sizga birta turuk ko'rsataman. Xo'pmi? Так, yozdim. Okey. Sizga bir xo'p, kuzating. Так. Hozir. Ha, to'g'ri, meni kuzatyaptilar. Xo'p. Endi biz qo'limizga toshni olib boshladik. Go'sht yeb olaman va boshladik. Чё-то obunachilar o'xshamasa xafa bo'lmaysizlar, chunki hozir internet yaxshi ishlamayapti, qotishlar bo'lishi mumkin. Yaxshi, yaxshi. Mana nima dedim. Так, uy, bular ham mendan. O'zimizdan. Давай, bro, siz ham yaxshi ekansiz. Bro, давай, bro. Hozir men ularga yozaman. Так. Xo'p. Siz yaxshi ish qilar ekansiz. Mana bo'ldi. Yaxshi. Uzr. Ya, bro. Bilmasdan tegib ketdi. Uzr. Uzr. Mayli, hech qisi yo'q. Так, endi tepaga chiqamiz biz ham orqalaridan. Birgalikda. O, ana yana tushib ketdim. Чё-то bugun чё-то kunim yaxshi bo'lmayapti. Lekin video olibman shundayam. Mayli, bugun bir video olaylik dedimda. Voy, yana tushib ketdim. Yana boshdan. Так. Oppa, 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 op, op. Ah, chiqolmadim. Hop, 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 hop. Bunda o'tirib olish kerakda. Op, ana. Op, ana, op, ana, op, ana. Eh, mayli, biz qilmaymiz. O, bu yerga narsani qo'yib tashlabdilar. Men ham qila olmayman bunaqa. Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Oppa, oppa, oppa. Так. Ha, nima, nima, nima? Nima deysiz? Ha, meni kuzatyaptilar shekilli. Hop, так, biz inventarni to'g'irlab, ularni kuzatamiz. Так. Nima qilmoqchilar endi? Bu yerga turaymi? Nima qilamiz? Chiqasizmi? Chiqasizmi? Yana tushib ketdim. Так, yana boshidan chiqamiz. Hop, voy. Yana tushib ketdim, bro. Nima deysiz? Yaxshimi? Так, oppa, oppa. Nima? Yuring ortimdan. Ha, hozir tushaman. Hozir, hozir. O, ana, voy. Hozir tushaman. Oppa. Qayoqqa boramiz, bro? Qayoqqa ketdik? Bo'pti, yuring. Xo'p, ketdik. O, men ham qila olaman bunaqa. Oppa, tagimga blok qo'yib bitta-bitta. Hoppa. Hop, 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 hoppa. Ana. Hop, bu yer qayer? Bu yer bizni joy. Uy, Nether olam bormi bu yerda? Netherli joy. Так, bu yerga men hali o'tmagandim serverga kirganimdan beri. Так, biz ham tryuklar qilishda davom etamiz. Bugun o'zi mavzu boshqacha edi, lekin boshqa mavzuga aylanib, biz tryuklar qilishda davom etyapmiz. Xafa bo'lmaysizlar. Keyingi qismda balki ular bilan kuchayib, o'zimizdan boshqalarni adabini berib qo'yarmiz. Так. Hop, bularni sindirsa bo'lar ekan. Va bu yerda hamma o'z videomizni tugatamiz. Xayr, obunachilar, like video, like, kommentni ayamang. Obuna ham esdan chiqmasin. Xayr.